kutilmagan tashrif ko'rsatuvimizning ikkinchi sonini tomosha qilmoqdasiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Omonmisiz? Barchangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bugun kutilmagan tashrif loyihamizning 2-chi sonini tomosha qilmoqdasiz. Bugun bizning manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridan bizning obunachilarimizning Ma'rufjon, Ma'murjon va Sharifjon akalarimiz onajonimiz Fotima xonamizning 58 yoshli tavallud ayyomi bilan borib, muborakbod etib kelamiz. Umid qilamiz, onajonimizni ushbu tavallud ayyomini kutilganidek chiroyli va fayzli qilib o'tkazishga harakat qilamiz. Agar siz ham kutilmagan tashrif ko'rsatuvimizda ishtirok etish niyatingiz bo'lsa, unda ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizniki bo'lishligi mumkin. Demak, ko'rsatuvimizni oxirigacha ko'ring. Ketdik. Biz Marg'ilonga yetib keldik. Fotima xonamizni tabriklash uchun kirib, oila a'zolarini va Fotima xonamizni xursand qilib chiqishga harakat qilamiz. Rolikni oxirigacha ko'rasiz. Dunyo kezib, dunyo topaydi. Assalomu alaykum. Fotima xona, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Onajon, Qo'qondan kelyapmiz. To'g'ir Bag'dod telekanalida kutilmagan tashrif degan ko'rsatuvimiz bor. YouTube ijtimoiy tarmoqda musofirning onasi degan ko'rsatuvimiz bor. Kutilmagan tashrif hamda musofirning onasi ko'rsatuvini bugungi qahramoni siz bo'lasiz. Ma'rufjon akam, Sharifjon akam, Ma'murjon akam iltimos qilgan edi. Onajonimizni tug'ilgan kuni. Bu dunyodagi eng chiroyli onani tug'ilgan kuni deb. Ma'rufjon, Sharifjon, Ma'murjon bo'lib kelyapsiz. Mana bu gullar farzandlaringiz nomidan qabul qilasiz. Kayfiyatingiz yaxshimi onajon? Yana bir yoshni Xudo xohlasa yaqinlar davrasida kutib olyapsiz ekan. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Tabriklaymiz. Salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Avva aka, keling endi. Keling. Onajon, farzandlaringiz iltimos qilganida nima dedi? Bu ko'rsatuvga chiqish ham ekan. Shu kunchilik ko'rib havas qiladi albatta. Farzandlaringiz iltimos qilganda onajonim uchun bir chiroyli sovg'alar olib boring degandi. Va qolaversa tunda chiroyli ro'mol olganmiz. Biz uchun mana shu ro'molni farzandlaringiz nomida qabul qilasiz. Marhamat. Keling aka. Nabirami bu? Farzandlardan nechta ona? To'rtta. To'rtta o'g'il. To'ralasi ham o'g'il. O'g'li ham o'g'il. Qo'yil, yashang, sog' bo'ling. Nima deydi? Xalqimizda bir gap bor-a? Fotima
Yaşasın, sağ olsun. Ve oğlu var. İnsan boy buladı deyişeli, doğru mu? Sizden de boyru insan yok iken ona. Salamat bulayım. Ha, Xudo xohlasa haç seferlerine borlayayım mı? Endi boramiz, amakim bilan birga-birga. Ilohim Alloh yetkizsin mana shunday joylarga. Onajon, mana bunda siz uchun Qur'on kitob olib kelganmiz. Komplet ichida hamma narsaligi bor. Mushkambar, zamzam suv kabi tuproqdan jo'natilgan farzandlaringizni sovg'asini qabul qilasiz. Marhamat. Endi amaki endi bir minutga kelib ketasiz. Assalomu alaykum. Amaki, assalomu alaykum. Oshlarni damlab qo'ydingiz. Juda yaxshi. O'z qo'li bola qilib, mehmonlar xudo xohlasa bir qo'limdan osh yesin debsiz-da. Omonmisiz? Yaxshi o'tiribsiz-da. Ona necha yoshga to'ldingiz? 48 ga o'xshaydi siz. Rosa mehr bergan ekansiz-da, o'shancha yoshga o'xshagan-a? Amaki, salomat bo'ling. Farzandlaringizni albatta sizga ham sovg'alari bor. Eng yaxshi ona mana onam bo'lsa, eng yaxshi ota mana otam bo'ladi. Otam uchun ham bir chiroyli sovg'alar boring deganda, mana bu tasbih va mana bu yulduzlar joylamoqlar. Farzandlaringiz sovg'asini qabul qilasiz. Sog' bo'ling. Kutyapmadingiz, kutmaganmadingiz? Kutmaganmadingiz. Biz mana shunaqa ko'rsatuvlarga chiqaman deb o'ylaganmidingiz? Lekin bu narsa hayolingizga kelmagan. O'g'illaringiz aytganmidi shunaqa ko'rsatuvdan bolalar boradi deganmidi? Yo'q, buni aytgani yo'q. Bu kutilmagan lekin, ha? Kutilmagan tashrif demak, bizni ko'rsatuvimiz, ha, bizni tashrifimiz chindan ham surpriz ham kutilmagan bo'ldi. Onajon, sizni hozir juda ham ko'pchilik ko'rib turibdi. Qolaversa har uchala farzandlaringiz ko'rib turibdi. Amaki yonida turing, onamni. Farzandlaringizga ikkovsiz bir so'zlaringiz bo'lsa. Avvalan bor tanjonlaring sog' bo'lsin, ishlaringga omad kuch quvvat bersin ilohim. Mani yo'qotdinglar, men uydan kelmayman. Hammalaringiz sog'. Avaki, siz ham biror narsa deb qo'yasiz farzandlaringizga. O'sha musofirlikda ishlab yurgan bolalarga tanjon sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Ota-onalar dunyo hurmat, ularni Xudo hurmat qilsin. Baxt, shukr. Insonni ikkita vaqtda, ikkita vaziyatda ko'ziga yosh kelar ekan. Biri bittasida ko'ziga qayg'u, boshiga qayg'u tushganda, ikkinchisida albatta sevinch ko'z yoshlari. Mana shu ota-onalarni, jamiki ota-onalarni ko'zlaridan faqat o'qsa ham sevinch ko'z yoshlari tomsin. Endi bitta narsa, uchta kelinoyimiz bor ekan. Qoptasidan kelib, qoptaga o'xshaydi. Ikkinchi bo'lsa ham yaxshi niyatimizni qo'shishga harakat qildik. Didor uchun, e'tibor uchun tashakkur. Yaxshi yomon gaplar uchun minnatdorman.
Keyingi videoroliklarda g'oyibona didor ko'rishingizga qadar o'zingizni ehtiyot qiling. Qaytgancha do'stlar, agar siz ham biz orqali biror yaqiningizni mana shunday ko'rsatuvga olib chiqmoqchi bo'lsangiz, xuddi ekrandagi raqamlarga murojaat qilasiz. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizniki bo'lishligi mumkin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha, aziz do'stlar. Omon bo'linglar.